bloklarni ishlatib gigant hajmdagi Omonxonni rasmini quraman. Bizga 65 mingdan ortiq blok kerak bo'ladi. Lekin bundan ham oldin biz qurilish ketadigan joyni belgilab olishimiz kerak. Nima bo'lganda ham qo'ziqorinni hal qildik. Endi bizga Prismarin kerak. 4182 dona. Bizga yetadi. Betonni hal qildik, lekin oldinda terrakota degan narsa bor. Jami hisobda 15 mingta har xil rangdagi terrakotalardan kerak bizga. Oyoqni o'rnatamiz, kovlashni boshlaymiz. Men buni uddaladim. Soatlar davomida qilingan mehnatdan so'ng va nihoyat bizga kerakli bo'lgan 65 ming blok to'plandi. Oxirgi bloklar tayyor. Biz butunlay tugatdik. Umumiy hisobda bu rasmni qurish uchun menga soatdan ko'proq vaqt ketdi. Boshlayotganimda 351-kun edi. Hozir esa 559-chi.